4,5 millionlik набор imizni подписчик lar 3 million 200 ming so'm aytganmiz. Videoni ko'rib tursangizlar, 3 million 200 ming so'mning ichidan navolarni kirganini birma bir ko'rsatib beraman. Bir bir like bosib qo'yishdan chiqma. 3 million 200 minglik набор imizni ichidan мытовой belanchakimiz, teylari спальный bo'ladi. Ichini komplekt hamma narsasi bilan bo'ladi. Вид ini qaranglar, вид i zo'r. Dizaynni eng oxirgi modelda qilib turibmiz. Коляска miz ham Lotto Baby коляска, eng sifatli коляска lardan biri. Balonlar, rezinka, amortizatorli сумка lar bor. Ichini matraslari bilan chiqadi. iPhone свет i, toza свет dan. Bu ham shu komplektning ichidan keladi. Shezlongimizdan 1,5 yashgacha, 1 yashgacha bo'lgan bolalarni bemalol ishlatsangizlar bo'ladi. Hozir trenddagi mahsulotimiz. Так, ходунок imizdan bo'ylari baland past bo'ladi, teylari damir, oldinda muzikalar bor, orqasida ruchkalar bor. Shu komplektning ichida. Bu набор imiz komplekt, общий komplekt hisoblanadi. 3 million 200 ming so'mning ichida зайчик набор imiz ham bo'ladi. Так, beshikimiz Xiva beshik bo'ladi. Ustini tullari, ichi ikki qator, duvak, sumak hamma narsasi ichida bo'ladi. Narxini keladigan bo'lsak, общий narxi 4,5 million emas, 3 million 200 ming so'm turadi. Endi bunday narsalarni olish uchun shu yerda nomer qo'yaman. Ko'p klientlarimiz manzilni bilmay turibdilar. Manzilni bilmaganlar uchun shu yerda nomer qo'yaman. Telefon etsangizlar manzilni tushuntiramiz. Manzilimizni qisqacha biladiganlar uchun tushuntiraman. Bilmaydiganlar uchun ham video bo'ladi. Bunda gipermarket, shu yerda tunnel bor. Shu yerda shunday tiyib kelsangizlar 8 blok ining. 8 blok pastimizda Panda Mobile bor. Shunda oldindan aylanib ikkinchi etajga chiqsangizlar, shu yuqoridagi do'konlar bizaniki bo'ladi. Diman bilmaydiganlar uchun telefon aytinglar, lokatsiya deb yozsangizlar, lokatsiyani tashlab berib bilamiz. Rahmat.